Davri sistema va davriy qonun 21 birinchi test oltin gurt 36 izotopida de. demak 2 minus zaryadli izotopi berilgan tarkibidagi barcha zarrachalar yig'indisini hisoblang debdi. Xo'p, oltin gurt 0 bo'lgan holatda elektronlar soni 16 ta bo'ladi demak -2 holatda esa ikki minus holatda esa ikkita elektron qabul qilib olgan bo'ladi o'ziga va elektronlar soni o'n sakkiztaga teng bo'lgan bo'ladi elektronlar protonlar soni esa tartib raqamiga teng bo'ladi o'n oltiga neytronlarini hisoblash uchun esa atom massasi berilgan o'shandan protonlar sonini ayirib tashlash kerak bo'ladi o'ttiz oltidan o'n oltini ayiradigan bo'lsak yigirmata neytron kelib chiqadi demak barcha zarrachalar yig'indisini topish uchun uchalasini qo'shishim kerak bo'ladi o'n sakkiz o'n olti yigirma demak o'ttiz oltiga o'n sakkizni qo'shadigan bo'lsam ellik to'rt kelib chiqadi bu b javob bo'ladi